Assalomu alaykum obunachilar. Bizlarda Gipki Kamin yana bitta obyektimizni ko'rsatib o'tsak. Bu Samarqand shahar Qishrov anozda Qishrovda. Bu Gipki Kamin qumshoq bo'lgan devorga qilingan. Bular qumshoq bo'lgan devorga g'ishchani anovsa buni razmeri 0,6 kvadrat bo'ladi, 60 ga 1. 3 mm'dan g'ishchasi 3 mm bo'rtib chiqqani. 3 mm'dan bu bo'rtib chiqib turadi. Mana demak, bu Eron g'ish fasonidagi, ha? Shunday. Mana do'stlar. Vaz umumiy nech kvadrat bo'ldi aka? Bu yerda 100 kvadrat, umumiy 100 kvadrat bu. O'z Samarqand bo'yicha buni ham xohlagan joylarga dastavkasini qilib beramiz. Demak, umumiy 100 kvadrat hali ustaga ham ishlari yopishyapti. Shu faqat shu yerda qoldi. Shunday. Mana hozir faqat mana shu yerda qoldi. Demak, shoplari bu yoqqa nimadan foydalandingiz? Atkazlarga. Atkazini adnatonnisidan qilib berganmiz. Adnatonni xohladi, adnatonnidan qilib berganmiz. Adnatonni yopishtirilgan. Buni xohlasa oq qiladim, xohlagandan qilib beraveramiz unsini. Undan muammo yo'q, ha? Yo'q, muammo yo'q. 1 2 3 4 5 ta demak, romka joylarimizga, ya'ni ish joylarimizga qo'yilgan. Chiroyli chiqibdi, mana ajoyib. Bu qumshoqqa tekis devorga yopishtirilganidan, stiklaxosda bo'ladigandan. Bu stiklaxosda bu shunaqa anov bo'ladi. Demak, mana shunaqangi bo'ladi. Shunday holatda bo'ladi, stiklaxosda bo'ladi. Buni shunday primo yopishtiraveradi. Katta qilib primo yopishtiraveradi. Agar qumshoq qilinmagan bo'lsa devorlari, termopanelligilari ham bor. Buni ham g'ishcha fasonda. Ha, g'ishcha fason 4 sm qalinlikda termo anovsa penoplastda buni ham shunday qilib yopishtirib ketaveradi. Buni qilishi undan ham oson. Shuni yopishtiriladi. Shof ham bilinmay ketadi. Qayerda olinganini bilib bo'lmayapti-ku mana. Buni keyin zatirkalar beriladi. Mana shu anovi ham kichkina anovlari ham bilinmay ketadi. Umuman bilinmaydi. Yo'q, umuman bilinmasdan ketadi. Mana. Sraziga birdaniga misol bu tezroq ham bitadi-ku. Buni kvadrat qanchadan aka? Buni 115 ming so'mdan qilib beramiz. 4 sm qalinlikda. 115 ming so'mdan 4 sm'lik qalinida mana zatirkalarini ham birga berib yuboramiz. Shunday devorga yopishtirgandan keyin umuman stik vobshem ko'rinmaydi. 4 sm qalin. Bu ham mushinligi ham buni ham xilma-xil rangidan chiqarib, xohlagan rangidan chiqarib beramiz. Shunday birga-bir tushadi. Umuman zazorsiz birga-bir tushib kelaveradi. Zazor bo'lib qolib, ana u bo'lish yo'q bunda. Boya bu tomoniga qo'ygandik, endagida bu tomoniga mana. Zazorsiz shunday tushib kelaveradi. Birga-bir tushib keladi. Umuman muammo yo'q. Yo'q. Uni ham zatirkalarni beramiz. Zatirka berilgandan keyin qayerda ulangan joyini bilmay qoladi. Ha, bular tekis devorlarga bu arzonroq variantda. Bu buni narxi qancha? Buni hozir 85 mingdan qilib beryapmiz. Agar bu hozir 3 mm qalinlikda buni g'ishchamiz 3 mm. Buni 2 mm qilib berishimiz ham mumkin. U 75 mingdan qilib beramiz. Ya'ni ham arzonroq bo'laveradi. Bu 3 mm qalinlikda qalin. 2 sm 2 mm qilib bersak 1 mm farq o'ynaydi. Unga 75 ming so'mdan qilib beramiz. Hozir demak, mana shu hovlimizga to'liq mana shunda yopishtirildi ichkari qismlariga. Mana do'stlar. Вообще чиройли чиқди, ajoyib чиқди. Gipki Kamin akalar, bu aslida Gipki Kamin mana Eron g'ishlari fasonida chiqqan, mana xohlaganlaringizcha xohlagan xilidan chiqarib yuraveradi. Agar yana Gipki Kamin bor, mana bunaqa adnatonni variantida, ana u quyilmagan, mana atkazga urilgan-ku. Shunaqa anovisi bor, xohlagan rangida, shaklini chiqarib beriladi u Gipki Kamin. 2 qavatlik deyilmaydi, bu 1 qavatlik deyiladi. Buni 60 ming so'mdan qilib beramiz. 60 ming so'mdan. Ha. Bunaqani kombinatsiya qilib ustalarimiz serban berishi mumkin. Har xil qilib kombinatsiya qilib. Bu ham tekis devorlarga qumshoq bo'lgan devorlarga bo'ladi. Zatirka bo'lgan. Ha, zatirka bo'lgan tekis devorlarga. Bunisi ham bunisi ham anovi. Faqat termopanel bitta mana bu xohlagan devorga. Devor tanlamaydi bu. Demak, shuvoq qilmasdan, paxsani ustidan, g'ishni ustidan bemalol bosib birdaniga yopishtirib ketaveradi.
Bu ana shunday holatda boriladi. Tayyor holatda boradi. Ana shunday tayyor holatda boradi. Hammasi shunaqa holatda boradi, olib borib yopishiradi. Buni uyda egasi ham yopishirsa bo'ladi. Bemalo uyda egasi ham qiladi. Mana shu mashinada ham uyda egasi o'zi qilgan. O'zlari qilgan. Qo'yinlar. Uylarni o'zlari qilganlar. Zo'r chiqdi mana akalar. Agarda shu aka bu o'zi tayyor narsa ekanda qarang mana shuni ha bitta nolini olaversak bu yog'i kishi shunday. Ha. Sirasiga ketaveradi. Bu kishi buni ham mana buni ham xohlagan odam qila oladi. I termopanelni ham xohlagan odam yopishtira oladi buni. Qiyin joyi yo'q buni. Bu bitta birinchi qatorni olsa, keyin qolgani usmo'z qilib o'zi ketaveradi. A bunisi bir-biriga kiydirib ketaveradi. Muammo yo'q. Yo'q. Oson narsa bu. Qiyin joyi yo'q. Demak, firsatchilarni ham chiqarib beramiz. Hammasini chiqarib beramiz. Atkazga desa, atkazga ham to'g'rilab beramiz. Ha, to'g'rilab beramiz. Aha. Unisidan muammo yo'q. Sokiliga ham qilib beramiz. Hammasiga, sokilga xohlagan bundayda oldindan bor edi, kafillari bor edi, shuning uchun u sokilga ham xohlagan rangiga muammo yo'q, puliga ham o'ynalmaydi, farq o'ynamaydi puliga. Demak, 85 ming so'm, 60 ming so'mlik varianti bor. Bunimiz 115 ming so'm. 115 ming, lekin yana savdosi bor, aka. Xudo xolasa kelishtirib beramiz. Dastavkalari bor. Bor. Bu 4 santimetr qalinlikda. 2-3 shunaqalarni ham qilib beramizmi? Qilib beramiz, lekin mana bu 4 santimetr baqvat narsa chiqib keladi. Baqvat bo'ladi, siraziga aka joylashib ketaveradi. I ham bu ham baqvat bo'ladi, ham rezultatni yomon cho'tki ko'rsatib beradi. Aka misol qarang, qishda qish fasliga borib, uyimizga bir mahal pechka yoqsak bo'laveradi. Bo'ladi, ha. Mana uni uy tashqi safaradan qilasiz-ku, tashqaridan buni qilganingizdan keyin uyingizni devorni ushlasangiz agar uy haroratida turadi devor. Sovib ketmaydi-da, chunki sovuqlikda bu o'tkazmagandan keyin devoringiz issiq turadi. Issiq turgandan keyin uyingiz o'zi avtomatik uyingiz issiq bo'lib turadi. Issiq tashqariga chiqmaydi. Chiqmaydi. Devoringiz issiqgina bo'lib turadi. Ammo bir xil anovda qishda shunday devorni ushlasangiz agar sovuq bo'lib turadi. Ha, bu narsa uje devor tashqi tarafdan sovumagandan keyin ichkari taraf hech qachon sovib ketmaydi. I yozda salqin bo'lib turadi. Yozda salqin. Salqin bo'lib turadi. Qishda issiqgina bo'lib turadi. Xuddi xolodilnikka o'xshagan, termosga o'xshagan narsada bu narsa o'zi xolodilniklarga mana bu katta-katta xolodilniklar ham xuddi shu narsadan qiladi. Albatta. Bu ham xuddi shunaqa narsa. Endi o'zimiz xalqimiz bu narsani uje bilib qoldi, qandayligini. Biz endi ko'rsatib, obyektni ko'rsatib, buni narxnavosi bilan bir tanishtiray degan maqsadda mana video qilyapmiz. Xohlagan rangini xohlagan joyiga dastavka qilib beramiz. Samarqand bo'yicha bepul dastavkalarimiz. Muammo yo'q. Muammo yo'q. Xudo xolasa chiroyli qilib unisini beramiz. Keyin bu narsa bilan kim qiziqayotgan bo'lsa, shogird tushmoqchi bo'lsa agar, termopanelni ham hammasini, bunisini ham gipki kamini ham o'rgatib qo'yamiz. Bemalol qo'ng'iroq qilib mana o'qisa bo'ladi. Buni ham apparaturalarni hamma nima kerak taxlab ham beramiz. Tayyor qilib, usta qilib jo'natib yuboramiz. Muammo yo'q. Yo'q. Shu uyimda keladi, uyimda qancha xohlasa o'rganadi, 3 kunmi, 1 oymi, men o'rgandim desa ketadi. Men nima yesam, u ham shu narsani yeydi. Hamma sharoitini qilib beramiz, turib, o'rganib, usta bo'lib ketadi. Mana des. Mana akamiz aytayaptiki, xohlagancha vaqt foydalanish mumkin. Bemalol. Bo'ldi, men usta bo'ldim. Bo'ldi. Ruxsat qilib, patiha beringizda bo'ldi. Shunday. Shu yog'i chiqib ketaveradi. Ha, o'rgatib, o'rgandim, zo'r bo'ldi, epla olaman desa Endi yana bitta gap aka, hozir mana buni o'rganishga keldi, ha, aka. Siz qarang, buni ham, hattoki termotravitni uni ham o'rgatamiz. Ha. Sizda qanaqangi misol o'rgangan ishlaringiz bo'lsa, hammasini o'rgatasiz. Hammasini. Hatto chenta dedim, nima kerak, hamma bazani shunday olamiz, berib qo'yamiz. Muammo yo'q. Hammasini o'rgatib, noldan o'rgatib, taxlab, ish qurollarini taxlab jo'natib yuboramiz. Nima kerak, qayerdan nimasini oladi, hammasini beramiz. Nima baza bor bizda beramiz. Hech nimani olib qolish yo'q. Umuman muammo yo'q. Yo'q. Chiroyli qilib o'rgatib, jo'natib yuboramiz. Do'stlar va obunachilar, agarda sizlarga ham shunaqangi ish kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta shogird tushmoqchimisiz, mana shu uylaringizni shunaqangi chiroyli qildirmoqchimisiz, ekranda raqamlarga bemalol murojaat qilamiz. Temur akamiz sizlarning xizmatlaringizda. Temur aka, ishingizga omad, chaqiring. Rahmat. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar.